O'zbekistonda birinchi chiqqan Nexia 1 mana shu bo'ladi. Kapotni ochamiz. Uzdayva do'stlar. Bu yerda 1.6 motor turibdi. Ketib berasizmi? Mashina idealniy holatda. Bu bitta Radnoy akamizning mashinasi hisoblanadi. Buni polnisiy detailingga olib qo'yganmiz. Qisqacha obzor qilishga qaror qildim. Bu avtomobillarga qiziqadiganlar bizdan O'zbekistonda juda ham ko'p odamlar. Balonlarga e'tibor beringlar. Michelin. Daje men o'zim Malibu'ga bunaqa balon taqa olmayman qimmatligidan. Nexia 1 da bor. Круговой. Затонированный oyna beton qilingan. Dory glass, Dory glass qilingan orqa bamperlari. Sostaniyasi просто ideal. Bu avtomobilni polis detailing qilamiz. Probeg e'tibor beramiz. Juda ham kam. Salon ichiga o'tamiz. Bu avtomobilda bilasizlar lyuk bo'lmaydi. Hozir men lyuk ochib ko'rsataman sizga. Qoyil. Tepasi pol üstü alkantara pirichashka salon qilingan qora. Yopilishiga e'tibor beringlar. Gladki. Hamma udobstva bor bu Nexia'da. Ovozni eshitib ko'rasizlarmi? 1.6 baribir ham yorib yuboradi-da. Karizera eslaringizda bor, mana bu mafon mana bir moda bo'lib ketdi. Ama neyse de var ama şu kalpte yenge Nexia çıkandı bize gemen şaka verirlerdi. Devam edin bagajdan koştamız. Bagajdan da mı var ekem? Bagaj kısmı da. Oho! Aparat seriyozun su yıkılgen eken o bir oda. Siz deyken su çuruş gereken değil mi bunu? Hayır. Ben bunu bilesiler işte. Ben podarka qilganman bu Nexia'ga dvorniklarimizda turibdi. Dvornikimiz ham premium class. Xullas dostlarimizga agar video yoqqan bo'lsa, shu Nexia 1 haqida o'zlaringiz fikrlaringizni qoldiringlar, nima deb o'ylaysizlar?